Salom yaxshi qiz. Tuzumisiz? Rahmat. Qani sizga bitta savolim bor-da. Siz bugun uyda nima ovqat yeyishingizni topaman. Agar to'g'ri topsam, siz menga telefon nomeringizni berasiz. Siz topolmaysiz. Harakat qilib ko'raman. Topolmaysiz. Ha, mayli. Siz bugun uyda aniq osh yeysiz. Gapi o'ylarki, topdingiz, uchunchasi ham qadat qila olmasdi. Nomerim yozib oling. Ayting. 99 li. Xo'p. Qolganini yeb keling osh bilan. 10 daqiqa bo'lib, payevala, bol bol.